Hay texnologiya olamining kuzatuvchilari, biz yana siz bilan aloqaga chiqdik va bugun ham biz sizlarga gadjetlar olamidagi eng so'nggi yangiliklarni taqdim etishga tayyormiz. Demak, bugun biz Vivo kompaniyasi haqida suhbatlashamiz. Vivo kompaniyasi haqida eshitmagan bo'lsangiz, aytib o'taman, bu ham Xitoyning katta kompaniyalaridan biri va u Xitoyning o'zida Huawei va Mi kompaniya, Xiaomi kompaniyalari bilan birgalikda bir qatorda turadi deb aytishimiz mumkin. Yaqindagina bu kompaniya Vivo 15 va Vivo 15 Pro smartfonlari taqdim etdi va bu smartfon nimasi bilan maqtanishi mumkin degan savolga javob berish uchun biz uning kamerasiga biroz nazar tashlashimiz kerak bo'ladi. Smartfonning orqa kamerasi, ya'ni asosiy kamerasi 48 megapiksel, uning frontal kamerasi esa diqqat qiling 32 megapiksel. Vivo 15 Pro smartfonining frontal kamerasi motorlashtirilgan va u korpusining ichidan chiqib keladi, ya'ni tepaga bunday fitda deb chiqib keladi, xullas keyin syomka qilasiz o'zingiz. Keyin endi bu smartfonning texnik xarakteristikasi bilan tanishib chiqsak, smartfonning qalinligi 8.2 mm va bunday qalinlikka ega bo'lgan smartfon 185 gram og'irlikka ega bo'ldi. Smartfonning ustki qismi albatta oynadan qilingan, korpusining yon va orqa qismlari esa plastikdan yasaldi. Smartfonning protsessori 8 yadroli, Qualcomm Snapdragon 675. Shuni ham aytib o'tish kerak, hozirgi kunda brand bo'lib kelayotgan kompaniyalarning flagmanlari bundan teparoq, ya'ni bundan kuchliroq protsessorga ega, ancha kuchliroq to'g'risini aytish kerak. Smartfonning operativ xotirasi 6 GB, uning umumiy xotirasi esa 128 GB ni tashkil qiladi. Bundan tashqari, smartfonning ichida micro SD kartalari uchun ham joy bor. Endi kichkina kartochkalaringizni ichiga o'rnatib, yana 512 GB joy qo'shishingiz mumkin. Xo'sh, orqa kameralar. Aytib o'tganimizdek, orqa kameraning asosiysi 48 megapikselga ega va undan tashqari uning diafragmasi 1.8 va shuni ham aytib o'tish kerakki, asosiy kamera quad wire piksellar matritsasiga ega. Chuqurlikka javob beradigan kamera esa 5 megapiksel. Bundan tashqari smartfonda 8 megapiksellik keng burchakli kamera bor va uning diafragmasi 2.2 ga teng. Yuqorida aytib o'tganimizdek, frontal kamera 32 megapiksellik va uning diafragmasi 2 ga teng. Shuningdek, smartfon 4K hajmdagi videolarni tasvirga oladi, ammo 4K hajmdagi videolar bu yerda faqat sekundiga 30 kadr tezlikda bo'lishi mumkin. Smartfonning operativ tizimi Android 9 Pie tizimidagi FunTouch 9. Smartfonning akkumulyatori 3700 mAh kuchiga ega va shuningdek smartfonda 2 motorlik tez zaryad olish texnologiyasi mavjud va bu texnologiyaning tezligi 18 Wattga teng. Endi 18 Watt to'g'ri yaxshi ko'rsatkich, lekin bu tizim, ya'ni texnologiya 2 motorlik tez zaryad olish texnologiya bo'lganiga qaramay, Huawei kompaniyasining so'nggi smartfonlaridan bu tezlik ancha pastroq. Endi mazkur smartfonning avvalgi modellardan ajralib turadigan tarafi, ya'ni unga kiritilgan yangiliklar, bu displeyning tagidan joy olgan barmoq skaneri va mana bunda chiqib keladigan kamera ichida. Bundan tashqari Oppo kompaniyasi ham yaqindagina o'zining yangi smartfonlarini taqdim etdi. Bular Oppo F11 va Oppo F11 Pro smartfonlari. Ko'rib turganingizdek, ko'p kompaniyalar o'zining yangi smartfonlariga shunday Oppo, misol uchun deylik, qandaydir raqam va xuddi shu raqam bilan yoniga Pro degan qo'shimchani ham tiqib qo'yishyapti. F11 va F11 Pro smartfonlarining bir-biridan farqlanib turadigan eng asosiy tarafi bu frontal kamera, ya'ni F11 Pro smartfonida frontal kamera xuddi Vivo 15 Pro smartfonining kamerasi kabi motorlashtirilgan, ya'ni korpusini pastdan chiqib keladi. Smartfonning og'irligi 190 gramga teng va barmoq skaner bu smartfonda korpusning orqasidan joy oldi. Orqa kameralarning soni bu yerda 2 ta, asosiy kamera 48 megapiksellik va diafragmasi 1.8 ga teng va chuqurlik datchigi bu yerda 5 megapiksellik. Ko'rib turganimizdek, keng burchakli kamera bu yerda yo'q. Bu esa smartfon uchun yana bitta kichkinagina minus. Protsessor bu yerda MediaTek Helio P70. Ko'rib turganimizdek, Oppo kompaniyasi o'z smartfonlarida Qualcomm Snapdragon emas, balki shu MediaTek Helio'ga murojaat qilishga qaror qilishdi. Operativ xotira F11 da 4 GB teng, F11 Pro da esa 6 GB teng. Shuningdek, umumiy xotira ham F11 ning o'zida 64 GB, F11 Pro da esa 128 GB teng. Akkumulyatorning kuchi 4000 mAh teng va bu yerda quvvatlash moslamasi Oppo kompaniyasining shaxsiy ishlanmasi bo'lib, smartfonni butunlay 80 daqiqada quvvatlashi mumkin. Smartfonning eng katta kamchiligi bu micro USB porti. Endi hammamiz bilamiz, micro USB porti Type-C portlariga nisbatan sekinroq quvvatlantiradi. Endi Oppo kompaniyasi negadir aynan micro USB portidan foydalanishga qaror qilishibdi.
Endi nima bo'lgan taqdirda ham shuni tan olish kerak. Oppo va Vivo kompaniyalari bozorda yetarli darajadagi katta raqobatchilikni yuzaga keltirishmoqda va albatta bunga ham ularga alohida qarsaklarni taqdim etamiz. Ovatsiya, aplodismenti, o, mazza gapiyo. Endi umid qilamizki, yaqinda bu kompaniyalar ham yanada yangi smartfonlarni taqdim etib qoladilar. Avvalgi videoyimizda biz rozigrishni e'lon qilgan edik, ya'ni foydalanuvchilar endilikda bizdan maxsus sovg'alarni yutib olishlari mumkin. Buning uchun siz mana shu manzillarga a'zo bo'lishingiz kerak, layklar bosib kommentlar qoldirishingiz kerak va o'z sahifangizda videolar bilan bo'lishishingiz kerak. Siz ham bunday imkoniyatni qo'ldan bo'y bermang va rozigrishimizda ishtirok eting. Bugunda esa bizda bo'ldi va keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.